Hammaga salom. Uyqu vaqtida tanangiz, sezgi a'zolaringiz va ongingiz bilan qanday o'zgarishlar sodir bo'lishi haqida hech o'ylab ko'rganmisiz? Ko'pchiligimiz uyqu vaqtida organizmimiz dam oladi va kuch to'playdi deb o'ylaymiz. Albatta shunday, ammo bu barchasi emas. Ayrimlaringiz xurrak haqida o'ylagan bo'lishingiz mumkin. Biroq bu hodisa uyqu paytida ro'y beradigan yagona qiziqarli hodisa emas. Bu mavzuda izlanishlar biz uchun juda qiziq bo'ldi. Shuning uchun bugungi havolamizda uxlayotgan vaqtimizda biz bilan ro'y beradigan qiziqarli, foydali va hatto dahshatli ma'lumotlar bilan tanishtiramiz. Boshladik. Videoni boshlashdan oldin kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni unutmang. Ishonamizki, ko'pchiligimizga uyqu vaqtida g'ayritabiiy holatda to'satdan yiqilib tushish va birdaniga cho'chib uyg'onish hissi begona emas. Aslida bu siz o'ylayotgandek tush ham, yiqilish ham emas. Gallyutsinatsiyalar orqali kechadigan o'tkinchi jismoniy holatdir. Bu jarayonda gallyutsinatsiyalar miyaning noto'g'ri ma'lumotlarni qabul qilishiga qarshi reaksiyasidir. To'satdan yiqilish hissi esa miyangizni uyquga ketishi va tananing hali uxlashga ulgurmaganligi natijasida sodir bo'ladi. Bunday holat kun davomida haddan tashqari charchab, stress his qilishingiz yoki bir necha kunlab uxlamaganingiz natijasida yuzaga keladi. Ushbu holatda bosh yostiqqa tegishi tanani ham kutmay miya darhol o'chadi. Qaytgancha kuchli charchoqqa bosh otilish sindromi ham sabab bo'lishi mumkin. Bu holat dabdurustdan haqiqiy kuchli tovush yoki birdaniga kuchli yorug'lik chaqnashidan uyg'onib ketgandek bo'lasiz. Bu juda yoqimsiz holat bo'lib tuyuladi. Agar bu holat sizda tez-tez sodir bo'lsa, miyangiz tanangizdan avval uyquga ketgani uchun yoki uxlamasdan kompyuter qarshisida o'tirganingiz uchun o'zingizni ayblashingiz mumkin. Uyqu falajligi. Endi esa uyquda balandlikda yiqilishdan ham ko'ra qo'rqinchlirog'i. Tasavvur qiling, siz uyqudan uyg'onib, hojatxona yoki suv ichish uchun oshxonaga bormoqchisiz. Ammo qimirlay olmasligingizni sezib, dahshatga tushasiz. Bu holatdan siz hayratlanasiz. Axir miyangiz uyg'ondi-ku. Bundan tashqari siz atrofingizdagi buyumlarni ko'rib turibsiz, tovushlarni eshityapsiz, hatto hid ham sezyapsiz. Ayrim insonlar faqatgina falajlik holatini his qiladilar. Ba'zilari esa butunlay nafas olmayotgandek, qandaydir maxluq ko'ksilarini bosib bo'g'ayotgandek, jonini olayotgandek tuyuladi. Bunday yoqimsiz holatni siz uyquga ketishdan avval yoki uyg'onishingizdan so'ng his qilasiz. Bu vaqtda miyangiz hali uxlayotgan, tanangiz esa uyg'oq bo'ladi. Olimlarning fikricha, dunyo aholisining 5-8% bir marta bo'lsa ham o'zlarida his qilganlar. Bunday holatni esa har doimgidek stress va uyqusizlik olib keladi. Bunday holatga tushishni istamasangiz, uyqu rejimiga amal qilishni va yuqoriga qarab uxlamaslikni tavsiya qilamiz. Aynan yuqoriga qarab uxlaganda falajlik ko'proq ro'y beradi. 3-chisi, oyparastlik. Yuqoridagi odat xavfsiz tuyulgan bo'lsa, oyparastlik esa haqiqatan xavfli hisoblanadi. Uyquda yurish orqali siz qoqilib ketishingiz, oynadan tushib ketishingiz, uydan chiqib ketishingiz va hatto rulga o'tirishingiz ham mumkin. Eng yomoni shuki, tunda turli sho'xliklarni qilib, tongda uyg'onib hech narsani eslay olmaysiz. Bunga sabab siz tunda tanangizni harakatlantira oladigan darajada uyg'oq bo'lasiz, ammo miya faoliyati ishga tushmaydi. Ushbu g'aroyib holat bir necha daqiqadan bir soatgacha cho'zilishi mumkin. Bu holat sizga qo'rqinchli tuyulsa, ko'rpa ostiga berkinib oling yoki boshqa xonaga o'ting. Lekin aslo bemorni uyg'otishga urinmang. U bundan qattiq ta'sirlanishi yoki psixologik jarohat olishi mumkin. 4-chisi, uyqudagi gaplar. Ushbu holat yuqori holatga o'xshash, faqatgina oyparastlikda g'ayritabiiy harakatlar bo'lsa, uyqudagi gapirishda siz turli so'zlarni va she'rlarni tinglashingiz mumkin. Agar bunday holatga duch kelsangiz, uni uyg'otishga yoki u haqda fikrlaringizni bayon qilishga shoshilmang. U beixtiyor shunday harakat qilmoqda. Ko'pincha bunday faollik uyquga ketgandan 2 soat o'tib sodir bo'ladi. Bu vaqtda tanamiz chuqur uyqu bosqichiga o'tgan, ammo mushaklarimizning kun bo'yi his qilingan hissiyotlar yoki tush mazmunini yetkazishga quvvatlari hali yetarli bo'ladi. Ammo uyqudagi bunday inson vaziyatdan foydalanib, sirlarini bilib olaman desangiz, urinishlaringiz zoya ketadi. Chunki tasodifiy nutqning davomiyligi 30 soniyagina davom etadi xolos.
Bu vaqtda ko'p ma'lumotga ega bo'lishning imkoni yo'q. 5-chisi, takrorlanuvchi tushlar. Bir xil tushni bir necha marotaba ko'rishingizga to'g'ri kelganmi? Odatda bunday tushlar betakror va hissiyotga boy bo'lganligi sababli xotirada yaxshi saqlanib qoladi. Nima sababdan bunday bo'ladi? Nahotki miyamiz tush vaqtida biror yangilik topa olmasa, aslida bunday tushlar siz va biz uchun juda ham muhim ahamiyatga ega. Ular biror tugallanmagan ishlarga ishora qiladi yoki diqqatingizni siz sezmayotgan biror yumushga qaratadi. Shuningdek, bunday tushlarga sizni o'ylantirayotgan va yechimini topa olmayotgan biror muammo sabab bo'lishi mumkin. Topdikmi? U holda uyqudan avval biror muammoli vaziyatni tasavvur qiling va tushingizga ushbu muammoning yechimi kirishi ehtimoldan xoli emas. Shunday qilib, takrorlanuvchi tush yangisiga almashadi. 6-chisi, burun ham uxlaydi. Uxlashni yoqtiruvchilar odatda meni o'q bilan ham uyg'ota olmaysan deb maqtanishadi. Ammo birdaniga hosil bo'lgan tovushlar hatto juda ham chuqur uyqudan uyg'otadi. Aytgancha, bu dilnikning vazifasi ham shunga asoslangan. Umuman uyg'otishning imkoni bo'lmagan a'zo haqida gaplashamiz. Bu burun. Hatto eng faol hidlar ham ushbu uyquchini uyg'ota olishmaydi. Ammo miya ularni qabul qiladi. Bunga sabab burun orqali qabul qilinadigan hidlar tushdagi ko'rinishlar bilan aralashib ketadi. Ya'ni, agar siz uyqudalik vaqtingizda ota-onangiz mazali nonushta tayyorlasa, siz tushingizda mazali yegulik yegandek bo'lasiz. Har qanday yoqimsiz hid ham uyquda odamni uyg'ota olmaydi. Bir tomondan bu yaxshi bo'lishi mumkin, ammo aynan hid bilish a'zosining uyquga bo'lgan muhabbati yong'in vaqtida ko'plab o'limlarga sabab bo'lishi mumkin. 7-chisi, uyqudagi ko'zlar. Agar bu a'zo ham burun kabi erinchoq va uyquni sevadigan deb o'ylasangiz, qattiq adashasiz. Ko'zlar dam olishi mumkin. Ammo ularning faoliyatiga qarab, uyqu fazasini aniqlash mumkin. Uyqu vaqtida to'r pardadagi yorug'lik tushmasligi uchun ko'zlar yuqoriga ko'tariladi. Chuqur uyqu davrida ko'z olmalari qovoq ostiga ichki organlar va ko'zlarga qon quyilishi natijasida asta-sekinlik bilan harakatlanib turadi. Tez uyquga ketish vaqtida qon miyaga quyilib, rang-barang manzarali tushlarga sabab bo'ladigan fikrlash jarayonlarini yuzaga keltiradi va ko'zlar ham shu yo'sinda harakatlanadi. Ushbu jarayon hayvonlarda ham sodir bo'ladi. Bunga amin bo'lish uchun uxlayotgan mushukni kuzatishingiz mumkin. 8-chisi, abadiy yoshlik. Agar sizga Sophie Loren ismi tanish bo'lsa, bu o'z yoshiga nisbatan yosh ko'rinadigan go'zal italyan aktrisasidir. Jurnalistlar uning abadiy yoshlik siri nimada ekanligini so'rashganida, bunga sabab sog'lom uyqu ekanligini aytgan. Aslida ham shunday. Olimlarning aniqlashicha, uyqu vaqtida inson tana harorati, shu bilan birgalikda qon bosimi ham susayadi. Yurak bo'shashib, so'ng qayta tiklanadi. Shu orqali organizm kun bo'yi ishlashga tayyor bo'ladi. Bundan tashqari, biz uxlayotgan vaqtda kollagen va oqsil ishlab chiqarilib, ular tomirlarni mustahkamlab, teriga elastik bag'ishlaydi. Bir so'z bilan aytganda, chuqur va sog'lom uyqudan so'ng hech qanday murakkab nomli kremlarning hojati qolmaydi. Aynan uyqu vaqtida barcha to'qimalar yangilanadi, kislorod almashinuvi yaxshilanadi va zaharli moddalar tashqariga chiqariladi. Xullas, g'ayrioddiy mo'jiza yuz berib, buning uchun vaqtida uxlash va qulay hamda yumshoq o'rin zarur xolos. 9-chisi, uyquda o'sish. Uchsangiz, demak o'syapsiz. Bunday iboralarni ehtimol buvi yoki oyijonlaringizdan eshitgan bo'lsangiz kerak. Aslida o'sish uchun tushda uchish shart emas. Mayli, agar ishonmasangiz, uyqudan avval bo'yingizni o'lchab oling. Ertalab uyqudan uyg'onib, bu ishni yana bir marta amalga oshiring. Natijasini ko'rganingizda hayron bo'lishingiz aniq. Ammo quvonishga shoshilmang. 1 santimetrdan ko'p o'lcham qo'shilmaydi. Gap shundaki, uyqu vaqtida umurtqa pog'onasidagi disklarga tushadigan og'irlik kamayadi. Ular cho'zila boshlaydi va buning uchun ularga joy kerak bo'ladi. Shu sababli umurtqa pog'onasi qisqa muddatga cho'zilib, kunning ikkinchi qismidan so'ng asl holiga qaytadi. Kelgusi tong barchasi yana boshidan takrorlanadi. 10-chisi, miya ishi. Agar uyqu vaqtida miya o'z faoliyatini to'xtatadi deb o'ylasangiz, bu fikringizni o'zgartiramiz. Ushbu mehnatkash bir soniya ham dam olmaydi. U uyqu vaqtida organizmdagi barcha jarayonlarni boshqarishda davom etadi. Albatta, boshqacharoq tarzda. Uyquga ketishingiz bilan miya hujayralari biroz tinchroq yo'sinda ishlashga o'tadi.
Ular inson kun bo'yi qabul qilgan barcha ma'lumotlarni asta-sekin qayta ishlay boshlaydilar. So'ng barcha ma'lumotlarni miyaning kerakli qismlariga joylay boshlaydilar. Ushbu ish sizning miyangizda har tun ro'y beradi. Endi esa har kuni uyquga to'ymaslik nimalarga olib kelishini o'zingiz tasavvur qilavering. Bundan albatta birinchi o'rinda xotira aziyat chekadi. Inson ma'lumotlarni adashtira boshlaydi va doim kerakli ma'lumotlarni yodidan chiqarib qo'ya boshlaydi. Agar hali ham inson uchun tungi uyqu muhim ekanligiga shubhangiz bo'lsa, mana sizga yana bir spot. Yaqinda nemis olimlari juda qiziqarli tajriba o'tkazdilar. Ular ko'ngillilar guruhiga 100 ta matematik masala ishlashni topshirdilar. Ammo imtihonning birinchi qismi o'tganidan so'ng ishtirokchilarning bir guruhi uxlash uchun ravona bo'lishdi. Qolgani esa ishlashda davom etdilar. Natijada uyquga to'ygan ishtirokchilar topshiriqlarni ijobiy natija bilan bajarganlar. Xullas, hali ham muhim imtihondan avval to'yib uxlash fikridan voz kechmoqchi bo'lsangiz, bechora miyangiz ustidan bunday kulishdan avval yaxshisi 2 marta o'ylab ko'rganingiz ma'qul. Like bosish va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.